Xitoy Komünist hökumətinin Uyğurlarga qarta yürgüzüyotgan keng ko'lamlik madaniyat qirg'inchiligining surati qadam-qadam tezlashayotgan mushundaq bir paytda Uyğur Avtonom rayonluq partiyasining sekretari Ma Shungrui adabiyot san'at sohasidagilarni Jonghua millatining ulug' gullanishining Xinjiang babini yezish uchun to'hfa qo'shishga chaqirgan. Xitoy boshqarishidagi Xinhua to'rining 30 yanvardagi xabarda aytilishicha, Ma Shungrui 1-oyning 29 kuni Uyghur Avtonom rayonluq siyosiy kengash 13 navbatli komiteti 2-yig'inning adabiyot san'at va axborot nashriyat sohasi birlashma guruhining muzokarasiga qatnashganda Jonghua millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashdan iborat asosiy liniyani ko'zlab Xitoycha zamoniylashtirishning Xinjiang amaliyotini yaratish kerak degan. Xitoy doiralarining yaqindan buyon Uyghur rayonidagi adabiyot san'at sohasiga qaratgan yuqori besimliq siyosiy chaqiriqlari shubhisizki chet ellardagi Uyghur madaniyati ham adabiyoti sohasidagi mutaxassislarning diqqatini qo'zg'amoqda. Londonda yashayotgan Uyghur ziyolisi shoir Aziz Aysa Alkun yaqinqi yillardan buyon Xitoy hukumatining atalmish Jonghua millati o'rtaq gavdasi engi nomidagi tashviqotini Uyghur rayonining adabiyot san'at sohasida tadrijiy kengaytayotganligini ta'kidladi. Shvetsiyadagi Uyghur ziyolisi Dunyo Uyghur yozuvchilar uyushmasining muavin raisi shoira Ramila Kamal xonim bu haqda fikr bayon qildi. Ramila Kamal xonim necha ming yillardan buyon hayotiy kuchini asla yo'qotmagan Uyghur adabiyot san'atining hamon bir kuni qayta gullanishiga erishadiganligini, Uyghur milliy ro'yi va milliy tafakkurining ushqunlari o'chmaydigan, Uyg'urlarning badiiy ijodiyat mevalarining hamon bix surib chiqadiganligiga bo'lgan ishonchini ta'kidlab o'tdi. Dunyodagi eng qimmatli shirkat Microsoft Torda izdanish motorida Uyg'ur qirg'inchiligiga oid mazmunlarni o'chirgan. NYF tadqiqot o'rnining bildirishicha, mazkur fan texnika magnatining Bing izlash motorida Xitoy va amerikalik abonentlarga o'xshamaydigan uchurlarni ko'rsatib berdiganligi oshkorlangan. Ma'lum bo'lishicha, Bing izlash motorida Uyg'urlar to'g'riliq izlaganda Xitoyda Uyg'urlarning xushal-xuram yashayotgan ko'rinishlari chiqqan. Amerikada bo'lsa Uyg'urlarning ko'k bayroq rangida maska taqib Xitoyga qarshi namoyish qilgan ko'rinishlari o'tirg'a chiqqan. 5 fevral Xitoyning Anqarada turishliq bosh elchixonasi bayonot e'lon qilib, 5 fevral G'ulji qirg'inchiligini xotirlab, har xil faoliyatlarni uyushtirgan shaxs va tashkilotlarni yolg'onchilik bilan ayblagan bo'lsa-mu, ammo bu haqda fikr bildirguvchilar birdek bu bayonotning bir safsata ekanligini, buning Xitoyning Uyg'urlar ustidan sodir qilayotgan jinoyatlarni yo'shirib qololmaydiganligini bildirishdi. Xitoy elchixonasining mazkur bayonoti dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar 5 fevral G'ulji qirg'inchiligini xotirlab, Xitoyga qarshi namoyishlarni uyushtirgan, jumladan Turkiyadagi Uyg'urlarga zo'r ko'lamli yig'ilish va muxbirlarni kutilish faoliyatlarini tashkillab, Xitoyning yillardan buyon Uyg'urlarga qarta yurgizayotgan bostirish qilmishlarini fosh qilgan kunga to'g'ri keldi. Gollandiyadagi ishki axborot organi seshanba kuni e'lon qilgan dokladida davlat qo'llagan Xitoy xakerlarining bultur Gollandiya davlat mudofaa ministrligining ishki kompyuter to'riga singib kirganligini oshkorladi. Reuters agentligining xabariga qaraganda, Gollandiya harbiy axborot va bexatarlik mulozimati va bosh axborot va bexatarlik mulozimati nomli ishki organ xakerlarning ministerlik to'ri ichidagi faoliyatini yo'shiradigan murakkab, yomon g'arazlik yumshoq detallarni yasab chiqqanligini oshkorlagan. Rossiya energiya shirkati Gazpromning xabar qilishicha, turba yo'li orqali Xitoyga tabiiy gaz to'shishning kundalik miqdori rekordi 1 yil ichida 6-chi qatim buzilgan. Rossiya energiya shirkati e'lon qilgan yozma bayonotida Sibiriya quvvati turba yo'lining kundalik to'shish miqdorining davomli to'xtamdagi majburiyatdan eshib ketganligi o'tirg'a qo'yilgan. Bayonotda Sibiriya turba yo'li orqali yetkazilgan tabiiy gazning miqdori to'g'risida hech qanday uchur bahirlanmagan. Ma'lum bo'lishicha, Gazprom 2023-yili 22 milliard 700 million kub metr tabiiy gazni Xitoyga to'shigan. Amerika prezidenti Joe Biden Isroilning G'azzadagi hujumlarining chekdan eshib ketganligini aytdi va G'azzada ochliqdan o'lib ketayotgan nurg'un begunoh kishilar bor. Bu cho'qim oxirlashishi kerak dedi. Lekin Biden orqadan yana Misr rahbari Abdul Fattah al-Sisi uchun Meksika prezidenti deb joyladi.
Bayden atalmış Meksika prezidenti Sisi dastlabda insonparvarlik yordami berishning darvozasini ochishni xohlamadi. Ammo men uni qoyil qildim va Netanyaxuni qoyil qildim dedi. Shundaqla Netanyaxuni qoyil qildim dedi.